Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Bugun sizlar bilan sun'iy intellektga ega LG kirish mashinasi, ya'ni F2V5H S2S modeli haqida gaplashamiz. Va sun'iy intellekt haqida hozir ko'plab gaplar, ko'plab ma'lumotlar yuribdi va ushbu kirish mashinasi qanday ishlaydi? Bu haqida sizlarga hozir videolar bilan batafsil tushuntirib beramiz. Sun'iy intellektga ega yoki ega emasligini ushbu belgi orqali bilishingiz mumkin va matoingizni kirish mashinasiga solganingizdan so'ng xohlagan rejimingizga qo'yasiz va bu yerda sun'iy intellekt avtomatik ravishda ishga tushadi va o'ziga mos bo'lgan algoritm orqali yuvadi. Mana misol xlopka rejimiga qo'ydik va bu yerda barabandan to'g'ri kirimizni oldin kilosini, so'ng mato turini aniqlaydi va aqlli direct drive motori orqali elektr signallarni to'g'ridan to'g'ri prosessorga jo'natadi va prosessordagi 20 mingdan ortiq mato turiga moslangan bazasidan o'z algoritmlarini ishga tushiradi va shu algoritmga mos qilib yuvadi. Mana misol uchun yengilroq matolar bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, o'ng tarafdagi algoritm mana 3 xil yuvish usulida yuvadi va bu bilan sizga matoingizni toza yuvib berishlik va asosiysi 18% gacha kiringizni titilib yoki urinmasligini ta'minlab beradi va agar darroq, ya'ni qattiqroq mato bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, mana 4 xil usulda yuvyapti va bu ham kiringizni uzoq yil xizmat qilishini ta'minlab beradi va rangini ham o'chirmaydi. Qo'shimcha funksiyalarga keladigan bo'lsak, LG SyncQ, ya'ni SyncQ programmasi orqali siz telefondan kirish mashinasini boshqarishingiz mumkin. Ya'ni yuvish jihatini qaysi siklga keldi va boshqa funksiyalarni bemalol siz boshqarishingiz mumkin va bu yerda xlopka rejimlari bor. Paxta matolari uchun ekonomik rejimlari ham to'kingizni ham suvingizni ham tejab beradi va asosiy turbo bo'sh funksiyasi 59 minutda sizga butun yuvish siklini 59 minutda bajarib beradi. Smeshini aralashtirganlarimiz uchun va kunlik yuvish matolarimiz uchun va giperallergik va detskiy odejda, ya'ni bolalar kiyimi va allergiyaga qarshi paravoy orqali yuvib beradi. Ya'ni bu 99% gacha bakteriya va allergiyalarni yo'q qilib beradi. Va delikatli, nozik matolarimiz uchun va shez junli matolarimiz uchun va sportivniy kurtkalarimizni albatta shu funksiya orqali yuvishni tavsiya etamiz va Bistro 14, ya'ni tez yuvish funksiyasi, ya'ni shira kirladi va puxavoy 5, puxavoy alyollar shunga o'xshagan va albatta bir oyda bir marta aksiga baraban qilib turishlik kerak va o'zini maxsus maya programmalargacha bor. Va bu yerda bo'lsa temperaturalarni belgilash, siz xohlasangiz 90 yoki 30 60 shu rejimiga qarab belgilayverasiz va adjim, ya'ni shu 1200 gacha siqish funksiyasiga ega va intensivniy palaskaniya, o'sha chayqash va предварительный nihoyatda juda ham kir bo'lib ketganlarni 2 martadan yuvish funksiyasi, bu timer funksiyalarigacha bor va hattoki Wi-Fi ga ulab olib bemalol boshqarishingiz mumkin va o'sha boshida 15 minutgacha kirdi mabodo esdan chiqib qolgan bo'lsa добавить belyodi ezib turib kirdi qo'shib bersangiz ham bo'ladi va asosiysi o'sha direct drive aqlli 10 yil garantiya beriladi va dizayniga kelib turibsiz, nihoyatda chiroyli dizayn bilan ishlangan, ya'ni zakaloniy stiklo, hech narsa bo'lmaydi va ichlari ham ko'rishingiz mumkin plastmassali emas, temirli, nihoyatda chiroyli dizayn bilan ishlangan. Va kafolatga keladigan bo'lsa, ushbu kirish mashinamizga LG brend tomonidan o'ziga 3 yil va motoriga 10 yil garantiya beriladi va shuncha funksiyasi bor ushbu kirish mashinamizning narxini 6 million 300 ming so'm qilib beramiz va videomiz yoqqan bo'lsa, yaqinlarga jo'natib qo'ying, soni chegaralangan.